Assalomu alaykum akalar guruh mijozlari. Biz Laynomatik zavodiga tashrif buyurdik. Hozirda sizlarga Bolt RP 104 Max modelini obzor qilib beramiz. Ushbu model asosan biz Turkiyadagi mijozlarimizga sotganmiz. Chunki Turkiyadagi mijozlar, ya'ni Turkiya bozori spiral uskunalar va spiral daftarlarga moslashgan. Mana uskunani ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ikkita rulonni qo'ysa bo'ladi. Ikkita rulonni qo'ysa bo'ladi. Bundan oldin ham именно shu modelni ozgina bitta pastroq varianti Turkiyaga sotilgan. Bu именно uskunani farqi bo'lsa, hozirgi именно Bolt RP 104 Max modelining farqi, bu yerda ikkita rulon, bitta rulon, ikkinchi rulon. Xo'sh, nima farqi bor bu yerda? Bitta rulon qo'yiladi, bu yerga ham yana bitta rulon qo'yiladi. Mana bu yerga ham bitta rulon qo'yiladi. Ish boshlanganidan keyin, bu rulon tugagandan keyin bu rulon o'zi avtomatik o'tib ish faoliyatini davom ettiradi. Ya'ni ish faoliyati to'xtab qolmaydi. Uskunani o'chirib, qaytadan rulon qo'yish shart emas. Ya'ni bitta rulon tugagandan keyin ikkinchi rulon avtomatik tarzda ishni davom ettiradi. Katta ob'yomda ishlaydiganligi juda ham qo'l keladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana uskunani yaxshilab obzor qilib beraman hozir. Mana uskuna juda ham baquvvat. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana men bitta ham hech qanaqasiga ish to'xtab qolmasdan jarayonni ketma-ketlikda qilsa bo'ladi. Mana bitta ikkita qilingan. Ya'ni bitta rulon tugaydi, mana bitta rulon tugaydi, ikkinchi rulon avtomatik tarzda kelib, mana ish faoliyati to'xtamasdan o'tib ketish uchun imkoniyat yaratilgan.